Assalomu alaykum hurmatli hamkor mijozlar va biz YouTube tarmog'ida kuzatib boradigan hurmatli obunachilarimiz. Biz bugun Andijon viloyati Xo'jobod tumani Chimbuloq MFga kelganmiz, Yashnobod ko'chasi. Bu akamiz bizning obunachimiz emas, aniqrog'i biz montajga ketayotgan joyimizda to'xtatib, nasib ekan uyiga chaqirib o'lchatgan akamiz. Xo'sh, bu akamizga uyini oldi vitrajnilarni va tashqi tomonga 3 dona rom olib berganmiz. Tashqaridagi romlari Redpen Alux Antrazit G306 svetida 6000 quattro 4 kameralik TPV profilda ko'rishingiz mumkin. Fasonlari high-tech uslubida bo'lgan, ikkita ko'zlik, bir tomondan ochiladi, sulujni mexanizm, двойной, oqqa qora aynida bo'lgan. Xo'sh, narxini boshidan aytib berib ketaman. Endi shu fasondagi romlarimiz razmeri 1.30 ga balandligi 1.60, ikkita ko'zlik, bir tomon ochiladi, sulujni mexanizmni. 2.500 2.600 ming so'm atrofida chiqadi akalar. Ko'rishingiz mumkin. Buni tepasida ham, pastida ham zazor borligining sababi narigi romlari bilan razmerini bir xilda qilib berganmiz. Endi ichkarini bir qator ko'rsatib beraman. Ichkari o'zgacha olam. O'zgacha atmosfera bo'layotibdi. Bu bizdan oldingi qo'yilgan teraskalar ekan. Biz olib kelib o'rnatib bergan vitrajnilarimiz. Ko'rishingiz mumkin. Bu yerga panorama fason tanlangan. Ham uyning ichi yorug' bo'ladi, ham issiq bo'ladi. Ko'rinish video ham o'ta go'zal chiqadi. Bo'lmasam boshladik. Razmerlari, fasonlari hamma yo'ldan tanishtirib berib o'taman. 420 ga balandligi 2.35. O'rtaga bir quruqlik, ikki qanotli eshik qo'yib berganmiz. Eshiklarimiz balkon qanotda bo'lgan. Profilimiz alyumin Redpen Aldox 1 da. Ruchka zamoylari ko'pchilik bilmasa kerak. Redpen'da ham Akfa'ning ruchka zamoylari sotiladi. Sababi Redpen ham o'zi Akfa'ning mahsuloti bo'ladi. Ochilib yopilishiga bitta baho berib bersizlar. O'ta ham go'zal holatda bo'ladi. Xo'sh. Bir quruqlik, ikki qanotli eshik qo'yib berganmiz. Ikki tomonda gulxo'y ko'zi, aynaklari 06 kalyonlik Glass Expo'dan qo'yilgan. Xo'p, bu romimiz xo'sh, padagonga qo'yib berganmiz. Antrazit 306 ning o'zida. Ruchka logotiflari ham Akfa'nikidan bo'ladi, ko'rishingiz mumkin. Xo'p, ochilishi va sulujniy mexanizmi. Bu yondan ko'rinishi. Ko'pchilik savol beryapti, oqa qora ayni solsak, uyning ichi qorong'u bo'lib ketadimi? Menimcha yo'q. Faqat salqinligidan ushlab beradi, to'g'ri, lekin u darajada qorong'u qilib yormaydi. Nabarot, oq aynakka qaraganda qora aynak effekti ancha kuchliroq bo'ladi. Tashqaridan ichkarini ko'rsatmaslik, endi har xil holati bor. Shuni hisobiga. Bu teraskamizning narxiga keladigan bo'lsak, bunaqa ob'yomlar odatda rasxodbay hisoblanadi. Har bitta romimizga ikkitadan ochilish qo'yib berganmiz. Razmerlari 2.35 ga balandligi 2.35, ikki chekkada 50 dan, balandligi 1 metrdan qanot qo'yib berganmiz. Narigi romimiz 2.10 ga, 2.40 ga 10 sm farqi bor edi. Xo'sh, balandligi 2.35, unda ham ikkita ochilish qo'yib berganmiz. Xo'sh, hattoki delfin ruchkalarigacha ko'rishingiz mumkin. Akfa logotiflari bilan joylashtirilgan bo'ladi. Ochilib yopilishlari, petlялari, xullas eng full komplektatsiyada bitkazilgan. Eshigimiz oshiq-moshiqlari to'rttadan qo'yilgan. Xo'sh, bu romimiz o'sha hammasini razmeri bir xilda, ishlanish prinsiplari qo'yilgan mexanizmlari Akpen firmasidan qo'yilgan. Ko'rishingiz mumkin. Akpenda juda ko'pchilik mesniy deb o'ylarkan. Bu mesniy emas akalar. Bu toza turetskiy firma bo'ladi. Bizning Farg'onada dilerchisi bor. Endi o'sha akalardan olib ishlatamiz. Xo'sh, ob'yomimizning общий summasi 25 million so'mga tushdi. Bu akamizga muddatni 15 kun belgilagandik. Aytilgan muddatga kelib o'rnadi, faqat nasib ekan ishi bugunga tugadi. Bu obyektimizni o'rnatganimizga adashmasam 5 kundan o'tdi. Xo'sh, doimgi muammo bizda aynak kalyonimiz muddati ancha cho'zilib ketib qoldi.
Buni ham o'ziga yarasha sababi bor. Biz quvasoy aynik olmaymiz odatda, rossiyskiy aynik olamiz, chunki quvasoy aynekda vanna bo'ladi ko'p holatlarda. Imonni kalyonniy aynek solinayotganda. Shuni hisobiga kutishga majbur bo'lib qoldik. Общий summasi 25 million so'm, olib kelib o'rnatilishi, hamma kafolati, garantiyalar shu narx ichida bo'ldi. Agar kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, quyidagi raqamlarga bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin. Qo'ldan kelgancha chiroyli qilib qo'yib beramiz. Qubba Akifadan uzoqlashmang. Qubba Akifa doimo sizlar bilan. Joninglar sog' bo'lsin, salomat bo'linglar.